Qatarda bo'lib o'tadigan futbol bo'yicha 2022-yilgi jahon chempionati uchun esdalik pul belgilarini muomalaga chiqarilishi e'lon qilindi. Sputnik nashrining xabar berishicha, mamlakat tarixida birinchi marta ular qimmatbaho polimer materiallardan tayyorlangan bo'lib, ularni soxtalashtirish deyarli mumkin emas. Samarqand shahrida bugun va ertaga bo'lib o'tishi rejalashtirilgan Turkiy davlatlar tashkiloti sammiti o'z ishini boshladi. Ayni daqiqalarda O'zbekiston prezidenti Vengriya bosh vaziri Viktor Orban bilan uchrashuvlar olib bormoqda. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 500 nafar eng nufuzli musulmonlar ro'yxatidan joy oldi. Mazkur ro'yxat musulmon dunyosida 13 ta yo'nalish bo'yicha siyosiy, iqtisodiy, diniy kabi umumiy o'z ta'siriga ega bo'lgan musulmon shaxslarni aniqlab boradi. Sky News'ning xabar berishicha, Buyuk Britaniyada Qirol Karl III va uning rafiqasi shahar bo'ylab sayr qilayotgan paytda noma'lum shaxs tomonidan tuxum otilgan va u hibsga olindi.